Mana mana aptaka bor mana tashladim. Kulakda, kulakda, davay kulakda. Qareylar. Hozir ba'zi odamlarda tkavorot yo'q ekan, qareylar. To'p bir uchun hamma bir-biri bilan urishadi. Tim komanda komanda bo'lmaydi bu yerda. Qo'lda faqat. Tkavorot keladigan tashlab yuboringlar, yo'qsa. Qo'lni yopilishi bilan qo'lda urishadi, hamma bir-birini uraveradi bo'ldi. Qochgan qochdi, o'lgan o'ldi. Tanqami? Qareylar, qareylar, qareylar. Qareylar, men osmonga o'q otaman, osmonga o'q otaman, boshlanadi bu. Tkavorotkalarni tashlab yuboringlar, yo'qsa. Bu tkavorotga durish yo'q, muzicha bo'lsin. Kim to'p bir do'st oladi? Faqat kulakda bo'y. Boshlandi! Ketdi. Men urmaylar-da, erkak bo'linglar. Ammo marhulot. Saro, davay bitta joyga yig'ib olamiz. Bitta uringlar, mana kamanda. Solo, kulak, kulak. Bitta bitta urish kerak, saro, bitta bitta urish kerak. Men yig'illar menga. Davay. Davay, mashina tushamiz, mashina tushamiz. Bu orqamda kimdir? Davay, davay, zo'r, zo'r, mashina nok qilish kerak. Davay. Zo'r, saro. Davay, davay. Davay, davay. Davay, davay, Qalifaga urish kerak. Sarvar, bir uring, bir uring, mana biz oldimizga jon yo'q, Sarvar. Keling, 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 uring mashin, uring. O, yaxshi. Bo'ldi, bo'ldi, zabitga emas, zabitga emas, shunday uraveramiz. Oq kiyimni, oq kiyimni urish kerak, oq kiyim. Bo'ldi, bo'ldi, aka. Ishtonsiz, ishtonsiz urish kerak. Ishtonsiz ur. Qo'ya, qo'la. Allah qarab, birdan bo'ldi. Mas qulayapsizmi? Keling, men bilan urishib qolasiz. Davay, davay. Men bitta ham anaqa qila olmayapman. Hammasi men uryapman, birodar. Urish kerak uryap. Ha, suvdagi vakil. Keloqdilar. Endi. Ay, birodar. Ma. Ey, buni urmay turinglar, men uraya beraman, kill qilinglar, Sarvar. Alayam umar. Urma. Jala Sarvar qara. Sarvar erkak bo'lib bilan tez Sarvar. Sarvar qo'r. Hammasi turdi. Umarga urma.